oshna naqlasida. Aha. Men 4-dan 13 dekabrgacha bandman. Meni asabimga tegib uyda deb edi. Yo'q, qanaqasiga endi men bollarga uje dekabr boshida erik keladi deb qo'yganman. Sen bo'lmasang qana qilib bu uje? Xo'p, men hozir nima deyman endi ularga? Uch bollarga borib aytasan, krugimizdagi bollarga. Ilmlar, Jeff Bezos, Zuckerberg. Yo, men ku gapiraveraman, prosta o'zing Telegramda miravoylar guruhimizga ham galasavoyma nimadir tashab qo'y bollarga ogohlantirib. Erkalar 4-dan 13 dekabrgacha dizayn konsertida deb qarasan. Kelishdi-ya? Yo, sen bo'lmasang qiziqmasdi. Yo, bo'lmasam bizaga ham bilet bergan, biz ham o'tiraylik birinchi qatorda, maza qilib, kulib bollar bilan dizayn konsertida. Yo, sanlarga men bilet bermayman. Sanlar o'zing kelib olasan. Jo'tki qilib kutib olaman. Osh, somor, do'ppi deraptu, osh qilib beraman. Maza qilib o'tiramiz konsertdan. Bo'ldi, Erik, biz boramiz Poddershaga dizayn konsertiga. Konsertdan keyin biz bilan ko'rishgan vaqting bo'ladimi? Konsertdan keyin men bilan zalda.